Menga qara. Uyimdi ko'zanini mensindirding. Ha, qotdi ko'zingmi? Ha. Ana kuluch ko'tarib ketayotgandim, qo'limdan tushib ketib qoldi, ko'zi sindi. Ha, u kuluchni nima qilarding, kuluchchi? Ana mebeling sal sinib qoldi, o'shanga kuluch. O, doldir, yangi mebelim qanaqa sinadi? Ha. Narvon ko'tarib ketayotgandim, yangi mebelingga tegib ketdi. Keyin mebel sinib qoldi. Narvon uyimni nima qilyapti? Ha, narvonmi? Ana lampochkaning kuyib qolgan ekan, o'shanga almashtiraman deb narvon olib kirdim. O, tomi ketgan, yaqinda yangi lampochkalar qo'yib chiqdim. Qanaqa sinadi yangi lampochka? O, lampochkaning kuyibdi. O'sha qanaqa kuyibdi? Sani o'g'ling kuydirdi lampochkani. A bu? Sen doldirmasan, o'g'lim 1 yosh, qanaqa kuydiradi? Ha, u voyza o'g'li vashi shirin bo'pti, o'rtoshirishdi. Qo'limga oldim, voy, ko'tarib, shu ko'tarib boshi lampochkaga tegib, lampochka kuydi. O'g'lim qani? O'g'lim qani? O'g'lim banisada o'rta. Voy! Choyni tezlashtirlaring, ikkita o'rtog'im kelyapti. Ah, bechara ya. Aka, shu odamga nima qilgan? U odam maktab paytlari jo'ra boshi bo'lgan. Sinfdoshlarining o'rtasidagi choyxonani shu bola tashkillashtirgan. Maktabni bitirishganiga 14 yil bo'ldi. Bolalar yig'ilmadi, choyxonaga kelmadi. 2 yil yurdi bolalarning orqasidan, choyxona qilaylik, yig'ilaylik deb. Bolalar yo'q. O'shandan beri bechara ilbaro bo'lib qolgan. Mana mashqlarni choyxonali qilib yuradi-ya o'zi go'zi. Aka, shu odam oldiga bitta boringlar. Yur chiqani. Ana Tursunboy, choydan qo'y. 1 minutki mumkinmi? Choyxona qotdi, ikkita bolalar. 1 minut. Bolalar 1 minutda shular. Hozir 2 minutda qaytaman. Bu yerda nima qilyapsiz? Choyxona qotdik bugun sinfdoshlar bilan yig'ilib. Ha, bu yerda hech kim yo'q. Bilaman, ichingizga o'rganing. Nima qilib? 14 yildan beri mashq qir, adirmidi. Choyxona qilib yuraman o'zimga o'zim. Voy, sinfdoshlarim. Kesa bo'ladi. Bilasanmi nima chaqirdim seni? Qizim markaz kelgan mashitga. Kecha telefon qildi sanmi? Sen sinim bilan gaplashayotgan. Ha, menman dedim. Hozir so'rab olishga kelgan. Mana mashitda yo, anitda yo, mamitda yo, hu anitda turibdi. Xullas telefonimni senga beraman. Men keldim deydi. Sirasi ko'rishasan. Basharani tanimaydi yo. Sanmi? Abdurahmon deydi. Xo, deysan. Orqasidan kelib taq qilib urib qolaman. Urgilaylik. Yo, urmasam bo'lmaydi. Sen g'alati o'q qolasan. Men to'g'ri desam, qo'rqoqman deb. U sinisi uchun kelyapti. Yo, men so'rab oladi, u uradi, menga uradi. Cho'qsam, sanamiz. Keladi. Abdurahmon sansa, xo, orqadan choq, loq, toq. Shuna o'qadi. Lamanni beramiz. Shundaymi? Davay, cho'chinma, cho'chinma. Bizamiz. Olib qo'yma mana. Abdurahmon, san bilsan? Ha, yaxshi. Mana nima bo'ldi? Qatta adashdi? Bilmayman. Mana qara. Banisi ikkita satr savaniyani baravar qabul qilamiki? Qisagini. Tursunboy, kaptos chiqarib yuboringlar tez-tez. Assalomu alaykum. Ya, assalomu alaykum. Aka, mashina tayyor, minasi maza qilib bo'ldi. Buni polni polirovka qildinglar. Polni qildim, aka. Mana chizuvlar nima men bilan? Voy, mana mashina qop ketib qotdi, hozir bo'l mashina o'zini qilib beradi, aka. Xo'p, bu ham mayli. Mana tonirovkani ham sil urdingiz. Mana havola nima, aka, 5-6 talar. Bu hamma mashina shunaqa bo'ladi, aka, tez yurganda bilinmaydi. Xo'p, bu ham mayli. Ichini himchiskiy qildim dedinglar. Mana chirklar, changlar nima, aka, ichidik. Aka, nima? Ruxsat nima, pul bermasdingmi? Nima ishimizda ayb topyapsiz? Ustara haqqi yo'qmaydi, aka. Sizni bir zim otib kelsangiz, mayli, rasxodimizni bering, bo'ldi, aka, ketaveringlar. Bahona qilasiz. Bo'pti, qancha rasxod? Hozir 1 ming sardor. Tez-tez kelmaysanmi? Mamanga qancha rasxod qilingan? Umuman rasxod qilinmagan. Qancha jinnimisan? Nima rasxod qilingan bunga? Yo'q, qilinmagan, tegilmagan mashina bu. Mashinaga tegilgan. Tegilmagan. Xo'p, mehnat qilingan-ku. Mehnat qilingandir, lekin rasxod qilinmagan bunga. Ha, okey, mayli, biz rozimiz, okey, lekin aytib qo'y, ustaning haqqi tinch chiqadi, aka. Mashinangizni haydab ketavering bemalol. Ish parvot qilasan. Men rozi emasman, lekin. Men ham rozi emasman, lekin. Ne xorma sardor, yaxshimisan, tuzumisan, bo'lmasan? Men kaptusni olib oldingmi? Boro bo'lsin. Qit ishlim nima bo'ldi? Shu kaltim yo'q edi-ku, ochishga harakat qildim. Ha, menda ustasi demini ochadigan. Men ochib beraman. Qaraymi o'rta? Maktab paytdan o'zini hurmat qilaman, bosib tortdi. Abdurahmon, o'rta, ko'rsa maktab paytdan mana mashinada yaxshi mashinada qayda yurarding, isingdami? Bo'ldiga yetardim men. Motivatsiyani shu sardordan onlaring berdim. To'g'risi o'rta, asosiysi hurmatingni yo'qotib qo'yma. Nima ish qilasan? Şu yürümedi, böyle sen oğul. Ne yapıyorsun sen? Sen bana mı dağıtın? Ne yapıyorsun bana maşamda? Serdar! Bu sizin maşiniz mi?
Sardoş! Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Nima bu Xonsaroy? Nima bilan shug'ullanasizlar sizlar? Xonsaroy uy qurilishi bilan shug'ullanadi. Xalq uchun hamyonbop va sifatli uy qurib beramiz. Uy qurarmiz. 1-2 yildan keyin buzilib ketadigan deb hali tegiga yetamizmi desa qanaqa ishlayotganinglar? Yo'q, yo'q, yo'q. Bizning uy hech qachon buzilmagan va xalq bizdan mamnun. Yaxshi, tashqi ko'rinish haqida. Tashqi ko'rinish bizda parkovka bor, balkonlarimiz mavjud. Mana eshitmayapsiz-da? Aralashmang, turing iltimos. Qara, ikki xonali yaxshimi yoki uch xonali? Nima xizmat? Aralashmang domizga. Parkovkalar ham mavjud. Ha, yaxshi ekan. Sinim qarang. Aynan Xonsaroydan kelib chiqqan holatda sizga bitta savol. Yoningizdagi apteka nechida ochiladi? Ey, apteka? Dori kerak edi. 10 daqiqadan keyin. 10 daqiqa vaqtimiz bormi? Sizga 2 ta kofe. Ungacha manzarani tomosha qilib turamiz. Ey, ey, ey. Assalomu alaykum, Abdurahmon aka. Vaalaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Zarur gapim bor edi, shuning uchun chaqirdim. Onam ikkimizni turmush qurishimizga juda ham qarshilar. Shuni aytmoqchi edim, men sizga uylana olmayman. Mayli, har doim qarorlaringizni qo'llab-quvvatlaganman. Bunisini ham qo'llab-quvvatlayman. Baxtli bo'ling. Assalomu alaykum, Abdurahmon aka. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Kech bo'lganda chaqirdingiz. Gapim bor edi. Onam bitta qiz topib qo'ydilar. O'shanga uylanasan deb turib oldilar. To'g'ri uchun men senga uylana olmayman. Nima? Uylana olmaysiz? Ha? Jinnimisiz? Siz nimaga uylanmaysiz? Menga shuncha yurib-yurib, qo'ynimni shuncha pichoqlarga to'ldirib, siz menga uylanmaysizmi? Voy, menga uylanmas bu shuna nimaga uylanmaysan? Shunaqa uylanasan, kerak bo'lsa uylanganingni o'zing bilmay qolasan. Men sen bilan kerak bo'lsa tegishli joyda gaplashaman. Uylanmasmush marras. Voy toba. Xudoni o'zi bir asrabdi-ya.